Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, ekspertlar, xush kelibsiz. Munosabat ko'rsatuvi bevosita efirda. Endi bugungi ko'rsatuvimiz standartlashtirish mavzusiga bag'ishlanadi, zero bu soha Rustam aka davlatning iqtisodiyotini rivojlantirishda ham, iste'molchilarning haq-huquqlarini kafolatlashda ham o'ta muhim soha hisoblanadi. Shuning uchun ham bu doimo O'zbekistonda olib borilayotgan siyosatning ustuvor yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Bunga yana bir misol yaqinda mana O'zbekiston Respublikasi prezidentining texnik jihatdan tartibga solish sohasidagi davlat boshqaruvini yanada takomillashtirishga doir chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni hamda O'zbekiston texnik jihatdan tartibga solish agentligining faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi Prezidentimizning qarori e'lon qilindi. Bu yana bir bor bu standartlashtirish nihoyatda muhim mavzu ekanligini ko'rsatib turibdi. Vaqt g'animat, Abdurovjon, ko'rsatuvimizni boshlab bersangiz. Assalomu alaykum, hurmatli boshlovchi, hurmatli teletomoshabinlar. Qudsaga yuqorida to'g'ri aytdingiz, haqiqatdan mamlakatimizning taraqqiyotini so'nggi 6-7 yilni oladigan bo'lsak, aynan mana shu standartlashtirish, sertifikatlashtirish, meteorologiya sohalariga juda katta e'tibor qaratilyapti. Bu bejiz emas. Chunki to'g'ri. Biz bugun mahsulotlarimizning sifati to'g'risida gapiryapmiz, iste'molchilarning manfaati to'g'risida gapiryapmiz, eksport to'g'risida gapiryapmiz, importni optimallashtirish to'g'risida gapiryapmiz. Albatta, mana shu jarayonlarda standart talablarga rioya qilinmasa, bu rivojlanish bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Va mana so'nggi yillarda prezidentimizning o'sha uchrashuvlari bo'ladimi, viloyatlardagi mana sanoat korxonalaridagi uchrashuvlari bo'ladimi, tadbirkorlar bilan uchrashuvlarida albatta standart va yana standart xalqaro me'yorlar to'g'risida juda ko'p gap bo'lyapti. Bu albatta bejiz emas. Va mana shu jarayonlarda bizning oldimizga juda katta mas'uliyat qo'yilyapti. Bekorga mana 27 o'zi ta'kidlab o'tganingizda 27 fevral kuni bir vaqtni o'zida ham qaror ham farmonni chiqishi bu bejiz emas. Albatta. Shu paytgacha biz investitsiyalar va savdo sanoat vazirligi huzurida edik. Endi mana qaror farmon bilan biz to'g'ridan-to'g'ri hukumat bo'ysunuviga o'tdik. Va bizning tizimimizda juda katta o'zgarishlar bo'ldi. Endi o'zbekistonga rivojlangan mamlakatlar tajribasini oladigan bo'lsak, umuman standartlashtirish sohasi mustaqil bo'lishi kerak. Bu manfaatlar to'qnashuvi yoki boshqa bir narsalarga yo'l qo'ymaslik kerak. Chunki standartlashtirish shu mamlakat iqtisodiyoti, mudofaa sanoati, umuman mana shu xavfsizlik nuqtai nazaridan talablarni belgilab beradigan davlat organi hisoblanadi. Endi afsuski, mana shu o'tgan yillar davomida savdo sanoat vazirligi huzuriga o'tganimizdan keyin bizning faoliyatimizda unchalik ham yutuqlar ko'zga tashlanmadi. Va joriy yilni boshlash prezidentimiz tanqidiy yig'ilishda mana shu standartlashtirish sohasidagi islohotlar ko'ngildagidek amalga oshmayotganligi, o'sha importda, eksportdagi shu mo'ljal yetib bormayotganligi, ayniqsa sertifikatlashtirish va bizlar rasmiylashtirilayotgan sertifikatlarni jahon miqyosida tan olinmayotganligi bu asos qilib ko'rsatildi. Bu albatta to'g'ri e'tiroz edi. Va mana shu prezidentimizning qaror farmonlaridan keyin bizning faoliyatimizda juda katta o'zgarishlar bo'ldi. Mana departamentimiz bor edi, departamentimiz qayta tashkil qilinib, inspeksiya maqomida qayta o'zgartirildi. Umuman mahsulotlarimizni sifati, umuman iste'molchilarimizni manfaatlarini himoya qilish bo'yicha juda katta ishlar bugungi kunda amalga oshirilyapti. Agar ruxsat bersangiz, mana biz bilan birgalikda agentligimizning mas'ullari va san'atlar instituti, O'zbekiston ilmiy sinov va sifat nazorati markazi mas'ullari ishtirok etyapti. Bular ham o'zlarini bir fikrlarini bildirsa yaxshi bo'ladi. Abdurovjon, mana to'g'ri aytdingiz, endi bir boshqa idoraga bo'yinsingandan keyin standart degani bu o'zi davlat milliy manfaatlar nomidan kelib belgilanadi. Albatta, talablar belgilanadi. Hech kimga talablar, xalqaro talablar. Endi mana anglashimcha farmon va qarorda sizlarning mustaqilliklaring to'la ta'minlanishga erishdik. Ta'minlandi va sizlar endi sifat sertifikati standart bo'yicha hech bir nima deydi, to'siqsiz muammo bo'lishi mumkin emas. Mumkin emas va O'zbekistonda ham eksport ham boshqa sifatli mahsulot bilan ta'minlashda bu farmon va qaror juda bitta u tomondan, bitta bu tomondan. Marhamat. Marhamat. Juda to'g'ri narsani aytdingiz. Standartlashtirish masalasi bu asli mohiyatiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu ilmli faoliyat deyiladi-da. Ilmli faoliyat deganda, agar iqtisod nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak, mahsulot, ishlar, xizmatlar aholi hayotiga, uning sog'ligiga,
Ma'lum bir ekologik vaziyatga mos keladigan ularga ham texnik ham standart nuqtai nazaridan javob beradigan va ilmiy asoslangan ma'lum bir darajalarni mana shu standartlash belgilab beradi bular. To'g'ri aytasiz. Standartlar jarayonlari to'liq xalq, jamiyat, davlat va ma'lum bir subyektlar faoliyatiga, demak, manfaatiga bo'ysundirilgan va shular orqali demak amalga oshiriladi. Keyingi paytda standartlashtirishda juda katta muhim biz e'tibor berayotganimiz, prezidentimiz tashabbusi bilan naqlaganim, men bitta jihatini aytib o'taman. Misol uchun dunyo bozori standart bilan yashaydi. U bozorda ishtirok etish uchun ilmiy asoslangan, belgilangan ma'lum bir, demak, qoidalar, normalar, me'yorlar bo'lishi kerakligi belgilab qo'yilgan. Agarda bu standartlar ma'lum bir hududda, mamlakatda yaxshi yaratilmagan bo'lsa, u o'zining mahsuloti, o'zining xizmatlari, o'zining ishlari bilan boyagi dunyo bozoriga kira olmaydi. To'g'ri. Mana o'z prezidentimiz misol uchun Andijonga borgan tashrifida yoki yaqindagi Namanganda bo'lgan tashrifida aytayaptiki, bizda meva sabzavotni misol asosan 18 xilini demak eksport qilyapmiz, ha? Bundan tashqari bizda qancha imkoniyatlar bor? Ani shu imkoniyatlarni ro'yobga chiqarishdagi qiyinchiliklarimiz bu standartlashtirish masalasi bilan bog'liq bo'ladi. Men mutaxassislar hali to'g'ri yaxshi biladi. Chet elda standart talab qiladi deb o'ylaydi. Chet el bozori birinchi o'rinda mana shu ma'lum bir standart talab qiladi. Mana nima uchun bu shunchaki texnik jihatdan tartibga solish, standart normalarini me'yorlarni ishlab chiqarish bu shunchalik quruq gap emas. Albatta. Bu O'zbekistonda men aytgan bo'lardim, standartlashish va bu agentlik obro'yi O'zbekistonda. O'zbekiston obro'yi nima orqali yuzaga chiqadi? Biz yaratayotgan mahsulot, xizmatlar, ishlar shuni eksport qilib biz dunyoga tanishamiz. Misol uchun dunyoda tanib olingan nomlar bor-ku, misol uchun Yapon texnologiyasi, ha? Misol uchun mana shunday narsa O'zbekistonda yaratilgan ne'matlarni biz nomini chiqara boshladik. Misol uchun mana Angliyada o'tgan yili gloz sotildi. Ani shu glozni sotgancha uning standartlarini belgilab bos. Mana shu tashkilotlarga juda katta xizmati bor bo'lardi, yordam berishdi-da. Ani endi angliyaliklar O'zbekistonda glozini yib, uni ta'mini, uning shirinligini ular hayron qolib. Shuncha yil ularning standartidaga nisbatan bizning standartimiz sifat jihatidan ancha yuqori darajada. Gohida ularni belgilagan standartiga to'g'ri ham kelmay qolayotgan jihatlar bo'lyapti-da va ular standartini o'zgartirishni jazm qilyapti, ya'ni O'zbekiston uchun ma'lum bir moslashtirish jarayoni deyilyapti-da, ha. Ani shuning o'zini e'tibor bering-da. Ani endi angliyaliklar, men buni osmonona gapirayotganman, angliyalik o'qigan bizning shogirdlarimiz, qarindoshlarimiz aytayaptiki, biz deyapti, faxrlanamiz. Inglizlar shu glozni endi so'rayapti, O'zbekistondan buyun ham kelarmikan? Bu glozni men bitta misol keltiryapman-da, mana standartlashtirishning nima uchun katta e'tibor berilayotgani. Xo'p, katta rahmat. Hozir reklamamiz bor. Reklamadan keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Xo'sh, biz endi yana Rustam aka jonli efirga qaytdik. Demak, hozir Rustam aka juda ham to'g'ri ta'kidladilar. Umuman birorta narsani dunyo standartlariga to'g'ri kelmasa biz eksport qila olmaymiz-da. Oddiy mayizdan tortib katta-katta mashinalargacha umuman mumkin bo'lsa. Umuman mana mutaxassislar javob berishadi. Chunki buni nihoyatda muhim ekanligini biz his qilishimiz kerak, bilishimiz kerak. Albatta. Qunduz aka, agarda hozir mamlakat oldiga ikkita katta vazifa qo'ydi. Birinchisi bu jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish masalasi. Ana, baraka toping. Ikkinchisi Made in Uzbekistan brendini butun dunyoga hozir yoyish. Demak, bizda standart rivojlanmasa, biz jahonga chiqa olmaymiz. Bu aniq bu. Sababi biz sohada ham butun dunyo bo'yicha yuritiladigan indeks bor. Buni biz internetda Global infratuzilma indeksi deb nomlanadi. Sifat infratuzilmasi. O'zbekiston nechinchi o'rinda turadi bu tuzilma? Indeksda nechinchi o'rinda turamiz o'zi? Bilasizlarmi? Butun dunyoda hamma sohada indeks bor. Mana falon sohada biz 5-chi o'rinni oldik, bu sohada 6-chi o'rinni oldik. Hozirgi kunda bizning mamlakatimiz global sifat infratuzilma indeksida 5-chi o'rinda turamiz.
67. o'ringa chiqdik. To'g'ri. Agarda 185 davlatni indeks qo'ydigan bo'lsa, O'zbekiston hozir 67. o'rinda turibdi. Oldin nechinchi o'rinda edik? Oldin biz 85. o'rinda edik, 67. o'ringa chiqdik. Lekin bu hali yakun emas. Sababi mana ishtirokchilar aytibdi, top 10 talikda kimlar turadi Qumiz aka? Amerika, Angliya, Koreya, Fransiya va biz bilgan hamma rivojlangan davlatlar. Demak, rivojlangan davlat bo'lish uchun, rivojlangan sanoat bo'lish uchun nima kerak? Standart kerak. Standart nima? Bizga jahon bozoriga qo'shimiz nihoyatda qiyin bo'ladi. Shu maqsadda bizning hozirgi kunda agentlikda barcha tegishli qonunlar, qarorlar jahon savdo tashkiloti normalariga moslashtirildi. Prezidentimizga katta rahmat. Men sohani rivojlanishiga alohida e'tibor qildim, chunki bu soha rivojlanmasdan biz jahon savdo tashkilotiga biz kira olmaymiz. Chunki har birta mamlakat o'zining ichki bozorini nima bilan himoya qiladi? Standart bilan himoya qiladi. Aytadi, Abdulloh, olib kelgan ruchkangiz standartga mos emas. Chunki bu bunda ruchkada yozganimizda bizga bu zarar yetkazadi. Demak, mamlakat ichki bozorini standart bilan himoya qiladi. Birinchi bu himoya vositasi. Ikkinchi o'rinda tashqi bozorga chiqish uchun nimadan chiqasiz? Standartmi chiqasiz? Savol. Bugungi kungacha o'zbek mutaxassislar tomonidan birorta xalqaro standart yaratilmadimi? Yaratildimi? Ma'lumot uchun aytamiz, demak, bugungi kungacha o'zbek ekspertlar tomonidan ikkita xalqaro standartga asos solindi va bu standart hozir qabul qilindi. Birinchisi bu quritilgan urug mahsuloti uchun, ikkinchisi quritilgan qovun mahsuloti uchun. Demak, AQSh, Angliya aytib o'tganingizdek, boshqa rivojlangan davlatlar ham savdo nuqtalari quritilgan qovun mahsulotini, quritilgan urug mahsulotini olishda mana shu standartga mos ish tutadi. Ya'ni shu standartga mos bo'lsa oladi, bunga mos bo'lmasa olmaydi. Demak, biz oldimizda katta vazifa turibdi. O'zbek mutaxassislar tomonidan yangi xalqaro standart ishlab chiqib, O'zbekiston brendini, demak, jahonga ochib chiqish kerak. Masalasi bu ochib turibdi hozir. Xo'p, sizga bitta savol. Demak, chet elga har qanday eksport, mana qovun, quritilgan qovun, biz endi mana ko'chada sotadi, biz uncha e'tibor bermaymiz, olib yeyveramiz. Birinchidan bularni qanaqa laboratoriyalarda sizlar buni analiz qilib, tahlil qilib, buni chet elga taqdim qilasizlar. Ikkinchidan, chet el buni qanday shaklda tan oladi? Men masalan qog'ozga yozib borsam qovun, endi haligi juda murakkab, shunga yarasha laboratoriyalarimiz qanday faoliyat? Bu juda murakkab jarayon. Men buni Abdurauf bilan ko'p gaplashganman. Bitta qo'shimcha qilmoqchiman. Standartni xalqaro kategoriya sifatida tan olish uchun uni ustida birinchi ishlanadi. Bitta standart xalqaro standart bo'lishi unga 3 yil vaqt kerak. Demak, 3 yil davomida butun dunyo mutaxassislari yig'iladi. Falastinning quritilgan qovuni uchun. Shu bo'yicha Amerika, Angliya, Yaponiya, Xitoy, O'zbekiston ekspertlari boradi va o'zini fikrini aytadi. O'zbekiston fikrlari qabul qilinsangina, hamma shu kengashni ma'qullasa, ha, O'zbekistonda tomonidan taklif qilingan standart xalqaro standartda tan olinadi. Demak, bunga bizga 3 yil vaqt ketdi. Hozirgi kunda yana biz qo'shimcha 6 ta mahsulot uchun hozir harakat qilyapmiz. Mahsulotlarimizni o'zbek standartini xalqaro standartga olib chiqish masalasi bizda hozir Endi mana bizada ko'p boya eksport masalasi, yaqinda davlatimiz rahbari video selektor o'tkazdilar, tanqidiy tahliliy bo'ldi, ko'p dolzarb vazifalar Namanganda ham aytildi. Shirin shakar mevalarimiz bor. Chet eldiklarni ham o'ziga yarasha endi, lekin bizaniki quyoshda, shakari ko'p, tabiiy, organik. Shunaqa mahsulotlarga odamlarda qiziqish, dehqonlar telefon qilyapti. Ularga qanaqa tartibda sertifikat beriladi? Mana gilos deylik, qovun, tarvuz, turli tuman mevalarda endi shirin shakar mevalar. Marhamat. Shunda ham keyin so'z navbatini professorga beramiz. Bu kishi endi ichki bozorimizni himoya. Marhamat. Rahmat savolingizga. Xalqaro tashkilotlar va xorijiy davlatlar bilan milliy infratuzilmani to'g'risida gapirib o'tdilar hozir Abdulla aka. Juda to'g'ri aytdilar. Xalqaro talablarga muvofiq bizlar mahsulot ishlab chiqarmasak u xalqaro bozorga chiqish imkoniyati cheklanadi, boyagi qaytarish holatlari ham bo'lishi mumkin. Bugungi kunda O'zbekistonda ishlab chiqarayotgan mahsulotlarimiz, ya'ni standart talablariga muvofiq bo'lishidan qat'iy nazar, muvofiq bo'lishidan birga xalqaro andozalarga ham muvofiq bo'lishi shart.
Bayağı laboratuvarlar doğrusu soru bittiyiz. Laboratuvarlar bizde Özbekistan'daki imkaniyatlar cüdeyem keyin bugün kumga. Yani bu yeterli derecede bulmasayam, lakin keyin imkaniyatlar yaratılgan. Laboratuvarlarımız modernizasyon akılını yaptı, kayta cihazlarını yaptı. Bugün kumda akreditasyon merkezimiz halkara İAF Taşkilatı, yani halkara akreditasyon forumu ve halkara İLAK Taşkilatı gibi olarak onlik azı bulgan. Yani o halkara laboratuvarlar taşkilatı gibi azı bulganımız ve bizde bugün günde faaliyet yürütüyen akreditasyonda otken 230'dan artık laboratuvarlarımızda şu halkara taleplerge muvaffak sınavlarına amalga aşış imkaniyatı var. 230? Ve 230 akreditasyonda otken laboratuvarlar bugün günde ozu kop, ozu 600'ge yakın laboratuvarlar var. Lekin akreditasyonda otken halkara taleplerge muvaffakliği bugün günde 230'tası. Ve 80'dan artık sertifikatlaştırış organlarımız faaliyet yürütüyordu. Şu cümleden bayağı hissettikten de Global Gap organik mahsulotlarni sertifikatlashtirishim yo'lga qo'yilgan. Ya'ni bugungi kunda fermerlarimiz tomonidan, tadbirkorlarimiz tomonidan ishlab chiqarilgan meva-sabzavot, boyaga aytganingizdek, quyoshda pishgan shirin meva-sabzavot mahsulotlarimizga o'sha belgilangan tartibda organik sertifikatlari, organik standartlarga muvofiqligi bo'yicha sertifikatlar va Global Gap, ya'ni sertifikatlari taqdim etiladi va shu sertifikatlar orqali ular o'sha jahon bozorlariga chiqish imkoniyatlari yaratiladi. Yana bitta savolni qarang, mana o'zimizda bor endi laboratoriyalar ham oldin hali birinchi ko'rsatuvlar qilganmiz va ancha bo'lib ketdi bunga 6-7 yil laboratoriyalar juda hali yetishmas. O'tmagan ham edida. Hozir sizlar xalqaro o'sha tashkilotlar bilan hamkorlikda chunki ular tan olish kerak-ku sizlar bergan sertifikatni. Mahsulot pasportida endi oddiy natijalar tan olishga qaratilgan hamma harakatlar shunga qaratilgan bo'ladi. Ya'ni O'zbekistonda ishlab chiqarilgan mahsulotni O'zbekistondagi akkreditatsiyadan o'tgan laboratoriya sinovlarini o'sha xalqaro darajada tan olish va u yerda qayta sinovlardan o'tkazmaslik maqsadi qo'yilgandi bu yerda. Shu yo'lga qo'yilgan xalqaro sinov tashkilotlari bilan. Xalqaro sinov tashkilotlari bilan. Bundan tashqari mana bugungi kunda prezidentimiz tomonidan topshirilgan berganlar 10 ta xorijiy bozorlarni, yangi bozorlarni o'rganish va kamida har bir davlatga 10 tadan yangi turdagi mahsulotlarning eksportini ta'minlab berish vazifasi ham belgilab berilgan. Bugungi kunda shu ustida ishlanyapti. Chunki men hali o'qib qoldim-da, endi Amerikaga o'zimizdan maishiy texnika shu sanoat mahsulotlari eksport qilinish boshlanganligi, Amerikaga, Yevropaga bir necha o'nlab mahsulotlar chiqarilayotgan, buni ham biz bilib qo'yishimiz, lekin bu oson emas, juda katta jangu jadallar bilan, to'siqlar bilan. Endi mana marhamat qo'shimcha qilmoqchiman. Mana bizlar kuzatib boruvchilarda shunday tushuncha bo'lmasinki, standartlashtirish masalalarini faqat bittagina tashkilot javob berar ekan debdi. O'zbekistonda standartlashtirish masalasida ma'lum bir standartlashtirish tizimi amal qiladi. Mana misol uchun xalq xo'jaligi tarmoqlari bo'yicha ko'proq mana standartlashtirish, meteorologiya, sertifikatlashtirish bu tashkilot shug'ullanadigan bo'lsa, qurilish masalalarida asosan bular bilan hamkorlikda ish yuritadigan bu qurilish vazirligi hisoblanadi. Bundan tashqari mana o'simlik dunyosi, qishloq xo'jaligi nuqtai nazarini qaraydigan bo'lsak, bu yerda o'sha ekologiya tashkiloti vazirligi, men qisqartirib aytayapman, shular shug'ullanadi. Agar sog'liqni saqlash bilan bog'liq bo'ladigan masalalar, bu dori-darmon, boshqa bo'ladigan bo'lsa, bu sog'liqni saqlash vazirligi bilan. Ya'ni men demoqchimanki, buni boshqa tashkilotlar ham bor. Demoqchimanki, bu hammasi ixtisoslashtirilgan. Misol uchun meditsina sohasida bo'ladigan bo'lsa, shu meditsina uni laboratoriyasida, farmakologiya, shu yo'nalishdagi mutaxassislar bu standartni belgilab, shu o'zini xulosasini beradi. Butun dunyoda shunday. Bu O'zbekistonda ham bu narsa tizim sifatida amal qiladi. Shuni e'tiborga olib qo'yishlarini so'rardim, chunki soha ko'pda misol uchun. Endi bitta savol beraman. Umuman o'zimizda endi tomoshabinlarimizga sodda va o'zimizni jaydari tilda bo'lish uchun demak, birorta mahsulotni tashqariga haligi muvofiqlik sertifikatsiz chiqarib mayiz deyam. Yo'q, umuman mumkin emas. Ayni paytda tashqaridan ham birorta mahsulot oddiy, masalan, u dazmol bo'ladimi? Misol, endi dazmolcha oddiy emas, optimallashtirish. Bolalar o'yinchoq bo'ladimi? Mana inspeksiya mas'ullariga qutsak-a, sifatsiz mahsulot. O'shalar kirish mumkinmi degan savol qo'yayapman. Birorta oziq-ovqat mahsulotimi, hozir domlarga professor taklif qilganmiz, oziq-ovqat bo'yicha juda kuchli talablari bor. Birorta masalan, sho'rdan agmi deylik. Qarang, O'zbekiston Respublikasida eksportga yo'naltirilayotgan mahsulotlar o'zi majburiy sertifikatsiyaga tushmaydi.
Bizda xabarimiz bor, O'zbekistonda mahsulotlar ikki xil turda sertifikatlashtirishdan o'tadi. Ya'ni majburiy va ixtiyoriy. Majburiy sertifikatlanadigan mahsulotlar bu Vazirlar Mahkamasining 43 sonli qarori bilan belgilangan. Endi xalqaro darajaga yo'naltirilayotgan, eksportga yo'naltirilayotgan mahsulotlarga asosan Yevropa davlatlari, boshqa rivojlangan davlatlar o'sha xalqaro sertifikatlarni, o'zlarini talablarini qo'yadi va o'sha biz O'zbekistonda eksportyor korxonalar o'sha sertifikatni tanaqa taqdim qilish kerak. O'shandagina ularni ichki bozorga kirishimiz mumkin. Standartlashtirish sohasi bo'yicha O'zbekiston Respublikasida milliy idora bo'lib, o'sha O'zbekiston standartlar instituti qabul qilindi, o'sha standartlashtirish to'g'risida qonunga muvofiq. Bu idora hozirgi paytda tadbirkorlar uchun elektron fond platformasi yaratgan. Ya'ni tadbirkorlar birorta mahsulotni eksport qilmoqchimi, o'sha platformaga kirib, elektron fondda o'sha kerakli standartini axtarib topib, o'sha bo'yicha mahsulotini ishlab chiqarish mumkin. Bu narsa. Shu narsa. Keyin bo'yi Alisher akaning gapiga qo'shimcha qilmoqchi edim. ILAC va IAF degan xalqaro tashkilotlarga akkreditatsiya markazi 2022 yilda sentyabr oyida a'zo bo'ldik. Bunda ILAC degani bu xalqaro akkreditatsiya qo'mitasi, endi bu xalqaro tashkilot 116 ta davlat a'zo bu xalqaro tashkilotga. Ya'ni bizlarni O'zbekistondagi sinov bayonnomalarimiz va muvofiqlik sertifikatlarimiz 116 ta davlatda tan olindi. IAF bo'lsa bu xalqaro akkreditatsiya forumi ikkinchi xalqaro tashkilotga 88 ta davlat a'zo. Ya'ni O'zbekistonda ishlab chiqarayotgan shu mahsulotlariga, xizmatlariga berilgan misol uchun muvofiqlik sertifikatlari o'sha 88 ta davlatda ham tan olindi. Bu obratni ham, ya'ni prezidentimizning qaroriga 40 qaroriga muvofiq 49 ga, ya'ni shu xalqaro belgilari bilan, logotiplar bilan O'zbekistonga mahsulot kirib kelsa, o'sha mahsulotlar, ya'ni O'zbekistonda tan olinishi prezident qarorida ham ko'rsatib o'tilgan. Shu standartlashtirish ham farmonda ham qarorda qat'iy belgilab qo'yilgan shu jahon savdo tashkilotiga endi kirish uchun biz jahon savdo tashkiloti qo'ygan talablarga umuman jahon talablariga javob berishimiz kerakda, to'g'rimi? Bu endi sifat jihatdan ham har jihatdan mutlaqo yangi bosqich bo'ladi, chunki jahonning talabi boshqa, ichki bozorimiz boshqa bo'lishi mumkin. Lekin jahon talab boshqa. Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lingandan so'ng eng katta masala bu, demak, milliy mahsulotlarimizni raqobatbardosh oshish kerak. Chunki milliy mahsulotimiz raqobatbardosh oshmasa, sifati oshmasa, bunda biz yutqizib qo'yamiz. Oshqarishimiz kerak. Chunki Amerika, Angliya, katta-katta rivojlangan davlatlar o'z mahsulotlari o'ta yuqori, standart o'ta yuqori. Bizniki bundan past bo'lmasligi kerak. Albatta. Chunki savdo munosabatlari standartga bog'liq bo'ladi. Shuning uchun hozir qo'yilgan birinchi topshiriq va vazifa bizaga sohaga oid barcha qonunlarni, barcha qarorlarni, demak, ushbu jahon savdo tashkiloti normalari bilan bir xillashtirish. Standartlarni bir xillashtirish. Birinchi masala shu turibdi hozir. Shuning uchun bugungi kunda agentlikning deyarli barcha tegishli hujjatlari moslashtirildi va bundan keyin ham albatta moslashtirib boriladi. Chunki jahon savdo tashkiloti kirgandagi raqobat kuchayadi, sifat kuchayadi, biz bunga albatta tayyor turishimiz kerak bo'ladi. Endi eksport import ham unda keskin darajada erkinlashar ekanda. Albatta, buni asosiy JSDning asosiy maqsadi savdo munosabatlarini liberallashtirish, erkinlashtirish. Shuning uchun bizga bu katta imkoniyat va katta mas'uliyat. Demak, mahalliy ishlab chiquvchilarning mahsulotlari sifatli bo'lsa, xalqaro standartga mos bo'lsa, Made in Uzbekistan brendi bo'yicha dunyoga tayyorlab boshlaydi. Nima uchun hozir biz Yaponiya mahsulotisi ham oladi, Germaniya mahsulotisi ham oladi. Chunki uni standarti, hammamiz bilamiz, uni standarti zo'r deymiz biz. To'g'ri. Endi bizga mana prezidentimiz katta rahmat, imkon berilyaptiki, jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish masalasi. Shunga biz a'zo bo'lsak, ehtimol xudo xolisa kelajakda O'zbekiston mahsuloti, O'zbekiston standarti butun dunyo bo'yicha, demak, keng yoyilishiga imkon topiladi. Chunki raqobatga chunki endi o'zi vaziyat ham shunga bizni kerak bo'lsa majbur qiladi-da. Boshqa imkoniyati yo'q, boshqa yo'l yo'q, chunki raqobat kuchayadi. Bu raqobatga bardosh bera olmagan mahsulot o'z-o'zidan yo'qolib ketadi. Shuning uchun oldindan tayyorgarlik ko'ryapmiz hozir. Oldindan faqat Yevropa bozori deb, Yevropa bozori deb ko'rilyapti-da. Yevropa bozoriga o'zimiz fokus oldik. Hozirgi kunda nima aytilyapti mana? Kamboja bozoriga, Vietnam bozoriga kirish masalasi qo'yilyapti hozir. Chunki O'zbekiston xabaringiz bor, Qunduzga JS Plusga a'zo bo'ldi. 6200 ta tovarga, demak, imkon berildi Yevropa kirishga. Lekin 6200 xil turdagi tovarga Yevropaga imkon berildi. Savol, biz qancha mahsulot eksport qila oladik? Qaysi joyda biz oqsadik? Nima uchun biz oqsadik? Standartimiz kammi? Sifati kammi? Shu masala ochiq turibdi. JS Plusga 12 10 dan ortiq davlatlar a'zo. Eng muvaffaqiyatlisi kim? Tekstil bo'yicha.
Pokiston. Demak bizni oldimizda yuqori sifatli mahsulotga ehtiyoj turibdi. Mahsulotimiz sifatli bo'lmasa ekan, standartga mos bo'lmasa ekan, raqobatga yuz olmaymiz. Bu endi umuman iqtisodiyotimizni tubdan isloh qilish. Shuning uchun ham endi to'g'risini aytganda Jahon savdo tashkilotiga endi Rustam akaning bir gapi bor. Biz endi mana keyingi 5-6 yilda haqiqiy bozorga o'tayapmiz. Nihoyatda og'ir jarayon, lekin boshqa yo'l yo'q deb ko'p aytardingiz. Birovlar e'tiroz, demak endi mana shu jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishimiz endi bizning oldimizda turgan iqtisodiyotni taraqqi katta vazifa. Ta'kidladi-da. Jahon savdo tashkilotiga biz hozir a'zo emasmiz. Bizni mahsulotlarimiz, xizmatlarimiz, ishlarimizni eksport qilish uchun bizga bir qancha qo'shimcha xarajatlar bor. Agar biz bu misol uchun bosh to'lovlarida notarif cheklovlar, turli xil o'sha transport aylanmalarida qo'yiladigan tariflar, bir qancha shunday anovlar borki, biz jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lmaganimiz uchun ham bizning mahsulotimiz jahon savdo tashkilotiga a'zo mamlakatlarga nisbatan qimmat boradi. Majburmiz. Jahon savdo tashkilotiga agar a'zo bo'ladigan bo'lsak, u yerda belgilangan talablar va imtiyozlar hamda qulayliklar bizni mahsulotlarimizga, xizmatlarimizga va ishlarimizga ishlatiladi bu. Va bu degani bizni, misol uchun 10 so'mga boradigan jahon bozoriga mahsulotimiz endi 7 so'mga, 6 so'mga kirib borishi mumkin deydi. Uchinchidan, mana bular standart nuqtai nazardan juda to'g'ri gapni gapirdi. Shu standartlarni jahon savdo tashkilotiga moslashtirishning o'zi bizdagi eksportbop tovarlarning ko'payishiga, shu jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish evaziga ko'payadi. Bu obyektiv jarayonda. Nima uchun? Chunki u yerda qattiq raqobat bor. Bu raqobat esa bizda standartlarga, talablarga, boyaga hattoki uni qadoqlashga, kilogrammidan hech qanaqa muammo bo'lmasligiga, uni demak ishlatish mumkin bo'lgan muddatiga, hamma talablarga biz moslashamiz. Bizni ishlab chiqarishimiz, xizmatlarimiz shu narsaga moslashadi. Bundan o'sha eksportbop mahsulotlarimizning xili va turi ortib boraveradi. Buni shuning uchun ham savdo xalqaro savdo tashkilotiga a'zo bo'laylik deganimizning mazmuni ham shu. Bizga u nima deydi? Turtki beradi. Shu maqsad. Bu turtki berish evaziga esa bizda standart talablarimiz ham davomli takomillashib boradi. Ulojlaring yo'q sizlarni. Mana shu tashkilot sifatida dunyo hamjamiyati bilan boshqar va sizlarda endi bitta o'sha meni nima deydi? Tilaklarim bo'lardi. Shu kutib o'tirishmas. Ya'ni ma'lum bir mahsulotlarni, xizmatlarni o'zingizlar mutaxassislikdan kelib chiqib, shuni sertifikatlashtirish, boshqa qilish va hokazo masalalarini, demak, o'rtaga tashlash. Mana bitta misol keltiraman. Qashqadaryo Chiroqchi tumanida lalimi tarvuz yetkaziladi. Ekologiya jihatidan juda toza-da. Unga o'g'it, boshqa qo'shib bo'lmaydi. U tabiat bilan bo'ladigan narsa va inson sog'ligi uchun shuni standarti yo'q. Uni o'sha lalimi tarvuzni ekadigan dehqon kelib sizlarga murojaat etmaydi. Men demoqchimanki, sizlar borishlari kerak. Bunday narsa bunday narsalar juda ko'p O'zbekistonda odamlarimiz juda chiroyli uni sevib, maqtab, iste'mol qiladi. Lekin uni eksport qilish uchun bizda standart masalasi, uning tashkili. Men tushuntira oldimmi yo'qmi? Mana shu nuqta. U ham bir brendda hozir men ko'rdim, bir tarvuzni qirib qo'yibdi, chet eldan olib kelgan bo'lsa kerak. Bir anaqasi 45 ming deb yozib qo'ydi. Hozir qabul qilingan. Marhamat. O'zbekiston standartli institutida ishlayman, o'sha milliy o'rgan, ya'ni standartlar bo'yicha hozir 2021 yilda muhtaram prezidentimizni 6240 va 5133 sonli qarorlar asosida o'sha xalqaro standartlar, ya'ni ISO standartlari, YEN standartlari, MEC standartlari biz O'zbekiston Respublikasiga qabul qilingan. To'liq, ya'ni 30 mingga yaqin standartlar respublikada qabul qilingan. Hozirgi paytda mana shu agentligimizda ya'ni tadbirkorlar murojaatiga asosan shu xalqaro standartlarni ta'minlab berish bo'yicha, o'shalar tarjima qilish bo'yicha, yetkazib berish bo'yicha biz ish olib boryapmiz. Yaqinda muhtaram prezidentimizdan qattiq bizga ana qildi
talep koydu. Bunda standartlarını, xalqaro standartlarını joriy qilinmayotganligi, yani ishlab chiqarish korxonalarga, tadbirkorlarga. Bu aytish kerak ularga hozir, tayyorgarlik ko'rish kerak. Bizlarda hozir bugun xalqaro standartlar to'liq qabul qilingan, bor uje elektron fond platformasida isolat olsak bo'ladi. Faqatgina o'sha joriy qilish masalasi bo'yicha hozirgi paytda ishlar olib borilmoqda. Bilasizmi, juda muhim mana bugun ko'rsatuvimizdan ko'zlangan maqsad birinchidan bu qaror va farmonni ahamiyati, chunki busiz biz jahon savdo tashkilotiga kira olmaymiz. Ular standart, standart va yana standart. Ikkinchidan mamlakatimizda ishlab chiqaruvchilarni Rustam aka buni juda keng targ'ib qilib, siz aytgan standartlarni ko'rsatishimiz kerak. Ertaga jahon savdo tashkilotiga kirganimizdan keyin hal qiluvchi narsa mana shu standart bo'ladi. Endi domlaga men so'z bermoqchiman. Siz aytdingizki, bitta muhim gap aytdingiz. İçkariga olib keladigan mahsulotlarda ham standartlashtirish bu qalqon. Mana bu yerda farmon va qarorda 2024-yil 1-oktyabrdan e'tiboran ishlab chiqarilgan va chetdan olib kiriladigan xavflilik darajasi yuqori bo'lgan mahsulotlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish tartibi joriy etilsin deyilgan. Endi ayniqsa oziq-ovqat xavfsizligi uchun standartlashtirish, domla, bu sizning sohangiz, marhamat. Har bir mana hurmatli teletomoshabinlar, mana standart organi xodimlari o'tirishibdi. Bal bir butun jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish va bunga kirish muammosi turibdi, lekin bu yerda milliy mahsulot, milliy brend bo'yicha gap ketildi. Albatta biz sharqona davlatda turamiz, o'zimizda meva va sabzavotlarimiz, mahsulotlarimiz, masalan, olsa O'zbekistonda ishlab chiqariladigan mahsulot boshqa. Mahsulotdan tayyorlangan oziq-ovqat boshqa. Mana bizda sharqona osh mahsulotini oladigan bo'lsak, buni albatta hamma biladi, uni oziqaviy va biologik qiymati, lekin shu mahsulotga ham kerak bo'lganda brend va standart kerak. Endi butun jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish bo'yicha barcha oziq-ovqat mahsulotlarini sanitariya norma va qoidalari bor. Mana shu qoida bo'yicha 3 yildan buyon bizning mutaxassislar hammasi ishlayapti. Asosiy qo'yiladigan masalalar bu mahsulotlarning mikrobiologik xavfsizligi. Bu muammo albatta oziq-ovqat mahsulotlari bilan birgalikda sut mahsulotlari, shu bilan birgalikda baliq mahsulotlarining tarkibidagi va ularning xavfsizlik muammosi bo'yicha juda ham katta ish amalga oshirilyapti-da, buni laboratoriya tahlilida juda ham katta muammolar bor. Biz eng avvalambor bilishimiz kerak, har bir mahsulotning oziqaviy va biologik qiymati bilan uning xavfsizligiga e'tibor berishimiz kerak. Ana shu xavfsizlikda ko'rsatilgan laboratoriya tahlillari mana yetishdi, bizani albatta qator laboratoriyalarimiz attestatsiyadan o'tilgan. Endi bular jahon savdo tashkiloti qo'yilgan talablardagi standartlardan o'tish kerak. Bunga mos bo'lgan laboratoriya jihozlari kerak va bu laboratoriya jihozlarini ishlata oladigan mutaxassislar kerak va uni me'yoriy ko'rsatkichlariga javob beradigan bo'lishimiz kerak. Men ikkita brend bo'lib kiritilgan mahsulot to'g'risida gapiradigan bo'lsak, o'sha o'rik mahsuloti quritilgan o'rikning tarkibidagi kaliy nafaqat bizani barcha inson organizmidagi yurak qon tomir tizimi faoliyatini yaxshilashdagi eng asosiy xususiyati bor. Qovunning tarkibidagi shakar esa biz bugun dunyo hamjamiyatida turgan asosiy alimentar bog'liq kasalliklar bor. Endi biz tibbiyotda shunday aytamiz, aholi orasida oziq-ovqat mahsulotlari bilan bog'liq bo'lgangina kasallik, yurak qon tomir tizimi kasalliklarining eng asosiy tarkibida bu eng tez hazm bo'ladigan shakar bor. O'shaning uchun bu mahsulot tarkibidagi shakar boshqa narsa, qovun tarkibidagi. Bu organizm uchun ijobiy ta'sir qiladigan. Bizning o'zi shakar mahsulotini ko'proq iste'mol qilsa, buni organizmga ijobiy foydasi bor uglevodlarni. Biz bugun aytyapmiz, uglevoddan to'xtatildi, oliy navli nonni yemanglar, buni vitaminlashtirilgan, minerallashtirilganligi to'g'risida qaror ham bor, qonun ham bor. Chunki non mahsulotlari bizda vitaminlar bilan belgilangan vitamin va minerallar bilan qaytadan texnologiya bu rivojlangan. Qaytadan biz buni fortifikatsiya qilishimiz to'g'risidagi qaror bor. Lekin mana shu qovun tarkibidagi shakarning organizmga foydaligini bilganligi uchun, bizning standartimiz o'tganligi uchun va bizning olimlarimiz buni o'sha joyda munozarada o'rnini ko'rsatib bera olganligi uchun bu tasdiqlandi. Shuning uchun O'zbekistonning mahalliy mahsulotlarining har biriga ishlab chiqariladigan tadbirkor bilan birgalikda
Onun azkavi ve biyolojik kıymetli biz Uzbekistan'daki nutritsologlar ve giginist vıraçlar taksikologik cihadige hafsizliğe baxa veramiz. Azkavi ve biyolojik kıymetli terkibideki aksıl yağ, uglevod, vitamin ve mineralları, makro ve mikronutrientler deyiladi. Bularga cevap beredigen paytimizde teknologlar bilen birgelikte. İşlab çıkaruvchilar bilan birgalikda o'sha Butunjahon savdo tashkiloti talablariga qarab me'yorlashtirmas ekanmiz. Bizlarning mahsulotlarimiz bu tashkilotga a'zo bo'lganimizdan keyin jahon mana mutaxassislar aytayaptiki, jahon arenasida o'zini qanchalik oziqaviy qiymati ijobiy bo'lishdan qat'iy nazar hujjat bo'lmasa buni bozorga olib chiqa olmaymiz. Ana shuning uchun har bir mahsulotning oziqaviy qiymati, biologik qiymati kimyoviy tarkibini o'rganganlik holatda hamda mikrobiologik toksikologik xavfsizligini biz mutaxassislar ko'rsatib berganimizdan keyin o'sha standart bilan standart institut mana aytayaptilar xodimlar ishlar zudlik bilan biz buni joriy qilib tadbirkorlarimiz agar buni to'g'rilamar ekan kichik tadbirkorlik subyektlaridagi mahsulotlar qanchalik sifatli bo'lishdan qat'iy nazar hujjat bo'lmagandan keyin o'zini savdo o'rnida, bozor o'rnida kuchini yo'qotadi. Shuning uchun bugungi ko'rsatuvni albatta bizlarning tadbirkorlarimiz ko'rib turgan bo'lsa, birgalikda ular zudlik bilan birgalikda o'sha texnik shartlarini, hujjatlarni rasmiylashtirish talabini tezda rasmiylashtirish, qaytadan ko'rib chiqish, mana mutaxassislar bilan birgalikda va ularning tarkibida va qo'yiladigan talablarini Butunjahon savdo tashkiloti talablariga moslashtirish birinchi o'rinda, ikkinchidan bularni tekshiradigan laboratoriyadagi laboratoriya asbob-uskunalari hammasi sertifikatdan o'tmagan bo'lsa, bu tashkilot tan olmaydi. Ana bularni to'g'rilaganimizdan keyin bizlarni mahsulotlarimiz o'zimizni boya etilgan eng asosiysi birinchi bizdagi o'sha meva va sabzavotlar bular bizdagi mikro iqlim sharoitida bo'lganligi uchun ko'pincha biz aytamizki o'zimizni mana hozir kasalliklarni davolayotgan paytda milliy mahsulotdan tayyorlangan taomnoma deymiz. Chunki biz o'zimizni mahsulotlarimiz mana brendga chiqyapti-ku, chiqaramiz-ku. Ana shuni organizmdagi kasalliklarning profilaktikasidagi ta'sirini yetishimiz kerak. Ana shuning uchun hozir biz tezda bu tashviqot ishini olib borishimiz kerak. Bular bilan davra suhbatlarini o'tkazish kerak, seminarlar o'tkazish kerak. Katta-katta yirik konferensiyalar o'tkazish kerak. Mana mutaxassislar bular standart ishlab chiqaradiganlar. Uni har birini nafaqat oziq-ovqat mahsulotlari va xavfsizligi, kiyadigan kiyimingizni tarkibidagi uning tarkibidagi paxtasi va qo'shimcha mahsulotlarni organizmga ta'siri, ishlab chiqariladigan barcha zavod va korxonalarda ishlatiladigan hamma tovarlar tarkibidagi ularning zararli va biologik xususiyatlari o'rganiladi-ku. Mana shularni bilgan holatda agar biz tezroq harakat qilmaydigan bo'lsak, bu savdo tashkilotiga a'zo bo'lgandan keyin bizlarning mahsulotlar qanchalik bo'lishdan qat'iy nazar bozorda o'zini qiymatini pasaytiradi. Shuning uchun mana bu ikkita mahsulot deydik. Bu albatta dunyo tan olgan mahsulot hisoblandi endi. Qator boshqa o'zimizning meva va sabzavotlarimizdan boshlasak, keyin albatta bu yerda go'sht mahsulotlari turibdi, bular bilan brendga chiqish, sut mahsulotlari turibdi, bular bilan brendga chiqish, o'zimizning masalan sariyog' mahsulotlarini albatta bularni to'g'ri yo'lga qo'ymas ekanmiz, biz bozorda o'rnimizni yo'qotamiz. Bozorda o'rnimizni yo'qotdikmi? Bu iqtisodiyotga katta zarar keltiradi. Xo'p, katta rahmat. Hozir qisqacha reklamamiz bor, keyin muloqotimiz davom ettiramiz. Marhamat. Chunki bilasizmi, muammolarni tan olish uni yechimini 50% derkan chet elda. Ularni ochiq muhokama qilish uni 80% derkan. Chunki bu yerda takliflar beriladi, odamlar aytibdi. U standart vakillar, standartlashtirilgan vakillariga bir savol bersangiz. Biz yuradigan yo'llar tanqid qilinyapti. Qurilishlar ko'chib ketdi. Xullas, shunaqa gaplar. Bular ham standartlarga javob beradim. Bularda ham qat'iy ichki standartlar joriy qilinganmi? Ya'ni biz ham aslida standartlashtirilgan
mahsulotlaridan foydalanishimiz kerak emasmi yo faqat chet el uchunmi deyapti. Uzr, savol cho'zilib, marhamat. Kim javob beradi? Mahsulimiz davom etiradilar. Lekin bular javob berishi kelmayaptimi deyman. Hazil, hazil. Og'izlar masalani ko'tardi. Bugun ayniqsa mana yo'llarimiz masalasi juda og'riqlar. Bu ijtimoiy tarmoqlarda ham juda ko'p tanqidga uchrayapti, lekin ijobiy o'zgarish bo'lmayapti. Afsuski, yo'llarimiz haligacha talabga javob bermaydi. Standart bormi ular uchun? Albatta, yo'llar bo'yicha ham mutaxassislarimiz javob beradi. Yo'l. Quddus aka, umuman mana shu prezidentimiz yig'ilishlarida qaysi sohaga tanqidga uchrasa, bilingki, o'sha sohada xalqaro me'yorlar, xalqaro standartlar joriy etilmagan bo'lib chiqadi. Mana yo'l masalasi, qurilish masalasi. Mana o'tgan yili Toshkent shahrini bitta misol mana. Biz Olmazor tumanida turamiz. Yo'l chetida odamlar yuradigan trotuar deydi, yo'l yo'laklar yangitdan qurildi. Mana hamma ko'p ichida yurgan bo'lsa biladi. Katta mablag'. 1 yil bo'lmasdan, 1 yil bo'lmasdan shu trotuar betonlar ko'chib ketgan shuna emas. Unga qancha mablag' sarflangan unga? Davlat puli. Qancha davlat puli? 1 yilga yetmasdan shular hozir mana qumi chiqib, tuprog'i chiqyapti. A bunga kim javob beradi? A uni ham standarti bor, buni me'yori bor uni. Bormi o'zi? Nima rioya qilinmagan? Mutaxassislarimiz javob beradi, qanaqa sifatga javob beradi. Endi jonli misol keltiraman. Hozir biz hammamiz ko'chada bir holatlar bor. Konservatoriyani oldidan keldikmi? Har 2 kunda bir joyi o'pirilib ketadi. U ortiqcha xarajat savol paydo bo'ladi. Buni endi shu velayo'lakchalar bo'lsin, piyodalar uchun yo'l bo'lsin, estetika bo'lsin deb qilindi, lekin o'pirilib yotibdi, juda kulgili holatda, achinarli lekin. Marhamat. Bir xalqaro tajriba bilan gaplashsak, o'sha yaqinda Germaniyaning xalqaro eksperti bizaga kelib, O'zbekistonda standartlar standartlashtirish bo'yicha milliy organga kelib, o'z tajribasi bilan o'rtoqlashdi. Bunda Germaniyada o'sha DIN degan xalqaro standartlashtirish bo'yicha tashkiloti 85% standartlari xalqaro standart qo'llar ekan. 85%. Qolgan 15% standartlar o'zini din, ya'ni milliy standartlarni qo'llar ekan. Shu boisdan ham O'zbekistonda, respublikada boya yuqorida ham aytdim, 30 mingga yaqin xalqaro standartlar qabul qilingan, to'liq bor. 30 ming yaqin. Bular bizada qo'llanib kelyapti. Ya'ni O'zbekistonda o'sha milliy organ ta'minlab kelyapti standartlarni tarjima qilish, ta'minlash bo'yicha. Bundan tashqari shu standartlashtirish to'g'risida qonun, yangi qonun qabul qilinganda, bunda 17-chi moddasi, ya'ni xorijiy mamlakat standartlarini ham, ya'ni boshqa rivojlangan davlatlarning standartlarini ham qo'llashga ruxsat berilgan. Yaqinda mana Turkiya misolida aytsak, misol Turkiyada bitta yo'l qurilsa, shu yo'lni qabul qilish 5 yildan keyin qabul qilinar ekan. 5 yilgacha bu narsa qabul qilinmas ekan, ha. 5 yildan keyin qabul qilinadi. Qabul qilar ekan, ha. Yo, qoyilda undan. Bu juda ham yaxshi. Ya'ni 5 yil xizmat qilgan yo'llarimiz bizga yana 10 yil xizmat qilib beradi bu narsa. Ular isbotlaydi-da mana yo'limiz sifatli. Albatta. Shu narsa bo'yicha. Standart bo'yicha umuman muammo yo'q O'zbekistonda. Standartlik institutiga murojaat qiladi. O'sha bo'yicha elektron fond ham joylashgan. Qaysidir rivojlangan davlat standarti yoki xalqaro standart yoki ishlab chiqish bo'yicha murojaat qilsa, biz tayyormiz ko'maklashishga. Yo'q, savol boshqacha bo'ldi. Uzr. Endi shu aytayapman-ku, juda katta mablag' ajratilyapti piyodalar uchun, velosiped yo'lakchalari uchun siz aytgandek. Mana ular topshirdi. Kim qabul qiladi? Kim javob beradi? Mablag' ketdi. Siz aytgandek o'sha o'pirilib ketayotgan joylar ko'p. Endi bizani ommaviy axborot vositalari zimmasiga jamoatchilik nazorati degan katta bir vazifa yuklatilgan. Biz bunga befarq bo'lsak, milliy manfaatlarimizga, taraqqiyotimizga ma'lum ma'noda endi nima deydi? Loq, yumshoq qilib loqayt bo'lgan bo'lamiz. Bizada nimaga mana shu yo'l qurilishi qat'iy standart asosida joriy qilinmaydi? Masalan, chet elga borib shunaqa yo'l qursak qo'ymaydi, to'g'rimi? Ha? Marhamat, kim bunga? Rustam aka boya yaxshi bitta fikrni bildirdilar. Har bitta sohada, har bitta yo'nalishda o'zini mas'ul vakolatli organi bor deb aytdilar. Ya'ni qurilishda Qurilish vazirligini qoshida ayni paytda yo'l to'g'risida qurilish bo'yicha gaplashayotgan bo'lsak, GASN deyiladi, Gor arxitektstroy nazorat, Davlat arxitektura qurilish nazorat markazi inspeksiyasi bor. Shu inspeksiya yo'l qurilish bo'yicha avtoyo'l inspeksiyasi ham bor, imini avtoyo'l qurilishi inspeksiyasi, u ham qurilish vazirligini qoshida. Ya'ni inspeksiyalar bor. Bizda boyagi xodimimiz aytgandek standartlar hammasi qabul qilingan. Bundan tashqari qurilish sohasiga qurilish me'yor qoidalari va shaharsozlik me'yor qoidalari bor. U qurilish me'yor qoidalarida, shaharsozlik me'yor qoidalarida hamma narsa belgilab berilgan. Qanday bo'lish kerak?
qancha vaqtga bo'lish kerak, qanaqa chidamli bo'lish kerakligi norma me'yorlar belgilab berilgan va uni nazorati ham, nazorat qiluvchi organi ham bor. U narsaga javob beradigan bo'lsa, siz kim tomonidan nazorat qiladiganingiz? Chunki endi bari nazor, ha? Komutan o'zida inspeksiyasi ham, boshqasi ham hammasi. Hammasining o'zini inspeksiyasi. Bitta rahbarga qaraydi, endi o'zini rahbar qo'l ostidagi ishga. Chunki yo'nalish bo'yicha hamma o'zini javobgarligini, o'zining mas'uliyatini sezgan holda. Oliy bir bizni nazarimizda hamma narsa voy aytdingizki, endi qaror va farmonda bekorga agentlikka vakolat berilmayapti favqulodda. Sizlar uni endi qandaydir betaraf, xolis agentlik nazorat qilish kerak-da mana yo'l buzildi. Bunga kim javob beradi endi? Nazorat to'g'ri aytayapsiz, nazorat qilib olish kerak. Mana texnik jihatdan tartibga solish agentligi yuqorida aytgandek, o'sha xalq xo'jaligi mahsulotlariga asosan nazorat qilib boramiz. Mana xalq xo'jaligi mahsulotlari nazorat jarayonida ozgina raqamlarda aytib o'tsam, mana prezidentimizning farmonlari bilan qaytadan nazorat inspeksiyasi tashkil qilindi. Oldin bizlar o'sha texnik jihatdan tartibga solish sohasi davlat nazorati departamenti bo'lsak, hozir nazorat inspeksiyasi tashkil bo'ldi. Mana raqamlarda aytadigan bo'lsak, 60 ta yil boshidan beri 60 ta tadbirkorlik subyektida davlat nazorati o'tkazganmiz. O'sha nazorat tadbirlari jarayonida 446 turdagi mahsulot tekshirilgan sifati. Buni 376 tasi, ya'ni 84.3% amaldagi reglament va standart talablariga nomuvofiqligi aniqlangan. Bunda o'sha sifat ko'rsatkichlari, saqlash sharoitlari, o'sha tashqi ko'rinishi amaldagi standart talablariga nomuvofiqligi aniqlangan. Bu bo'yicha 57 nafar mas'ul shaxsga ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan. Yana 38 ta tadbirkorlik subyektiga bizaga o'sha prezidentimiz 2021 yil dagi 62-40 farmoni va texnik jihatdan tartibga solish to'g'risidagi qonun, standartlashtirish to'g'risidagi qonunlar bilan o'sha moliyaviy jarimalar qo'llash, o'sha sifatsiz mahsulot sotganiga, o'sha muvofiqlik sertifikati mavjud bo'lmagan mahsulotlar realizatsiya qilinganiga moliyaviy jarimalar qo'llash vakolati berilgan. Shunaqa holatlarda 38 ta korxonaga o'sha yil boshidan beri moliyaviy jarimalar qo'lladik. Kim e'tibor bergan bo'lsa, mana ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoqlarda chiqyapti. Bu sertifikatsiz, sifat kafolatlanmagan mahsulotlar realizatsiya qilgani uchun mana shuncha milliardlik, mana shuncha so'mlik moliyaviy jarimalar qo'llanilyapti deb o'shalar o'sha agentlik tomonidan, o'sha inspeksiya tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar. Katta rahmat. Demak, sozi 67 shuni bir qaytarib yuboring, chunki bu boya 67% deildimi? Ha. 446 turdagi mahsulot tekshirilgan. O'shandan 376 turi tasi. 446 tadan 376 tasi. O'sha amaldagi texnik reglament. 84% bo'ladimi? Ha, 84% bo'lyapti shunda. Talabga javob bermaydi. Talabga javob bermaydi. 84%. Iste'molchilarning huquqlarini himoya qilish federatsiyasi taqqaryapti degan savol tug'iladi. Yo'q, endi bo'layap. Bu endi yo, bu ustida ishlanyapti-da endi, to'g'rimi? O'sha to'g'rilanyapti. Shu paytgacha bilmagan ular, talab qo'yilmagan, o'zimizcha bozorga olib chiqib sotib o'rganmiz-da nima qilib bo'lsa. To'g'rimi? Bunda tadbirkorlarga tushuntiriladi, standartlar bilan ta'minlanadi, o'rgatiladi, qanaqa bo'lish kerakligi o'sha hammasi ko'rsatilib, tushuntirib ketilyapti. Keyin Qunuz aka, prezidentimizni mana shu qaror farmonlaridan oldin bitta narsaga urg'u berishimiz kerak. Departament inspeksiya mana shu sifatsiz mahsulotlar aniqlanganda to'g'ridan to'g'ri bo'lib tadbirkorlik subyektlarida tekshirish o'tkaza olmasdi. Shunaqa. Inson huquqlari bo'yicha vakilni avval oyoqlantirardi. Ombudsman. Ha, bir hafta unga vaqt ketardi. Ungacha hali korxona o'zini hamma nimalarini tayyorlab qo'yardi. Hozir mana ming rahmat prezidentimizga, mana shu qaror farmon bilan bular hozir sifatsiz mahsulotlar aniqlandimi? Hech kimni oyoqlantirmasdan to'g'ridan to'g'ri borib tekshiruv o'tkazadi. Chet eldagidek. Ha, va vakilni 24 soat ichida oyoqlantiradi. Oyoqlantirib qo'yadi. Mana hozir juda ko'p narsa faktlar oshirilyapti. Yana bitta narsani qo'shimcha qilsam, shularni endi aha, oldin hozir ham o'sha tadbirkorlik subyektini tekshirish uchun asoslar kerak. Qanaqadir ommaviy axborot vositalari yoki boshqa tashkilotlardan qonun buzilishi yoki xavf tahlili asosida.
Hozir haftaxlil asosida oldin haftaxlil qilib, o'sha haftaxlil qilingan korxonalarni 20% da tekshirish o'tkazish mumkin edi. U tekshirish o'tkazish uchun ham uni tadbirkorlik subyektini seni mana shu vaqtda tekshiraman degan xabarnoma jo'natishimiz kerak edi. O'sha hozir prezidentimiz qarorlari bilan bu talab olib tashlandi bizlardan. Ya'ni bizga borganda shunaqa holatlar bo'lgan, tekshirishga borganimizda o'sha nima deydi, omborxonasida saqlanayotgan mahsulotlar yo'q borganimizda. Endi sifatsizligini biladi, ayrim xo'shtirnoq ichida tadbirkorlar. Lekin shunaqa yaxshi olib qo'ygan, yashirib. Ha, tadbirkorlar bor, ularniki u nima emas, lekin ayrim xo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlar shunaqa holatlar ham aniqlandi. Qarang, Qudzaga bitta faktda o'tgan. Marhamat. Ishlab chiqarish faoliyatini shug'ullanuvchi 106 ta korxonada tekshirish o'tkazilgan. Jami 134 turdagi mahsulotdan 113-tasi, ya'ni 84.3% qoldig'i 4 milliard so'mdan ortiq mahsulotlar amaldagi standart talablarga javob bermagani aniqlangan. Endi qarang, importyor mana import optimallashtirish bo'yicha mana 25 ta importyor korxonalarda saqlanayotgan mahsulotlar tekshirilganda 89 turdagi mahsulotdan 88 turdagi mahsulot, xolos qiling, 98.8% qoldig'i 20 milliard so'm mahsulotlar tekshirilganda texnik reglament va standart talablariga nomuvofiqligi aniqlangan. Ha, bu qanday tushunsa bo'ladi bu? Bu endi agar sizlar tekshirish bilan olamizmi? Mana fakt. Ha, departament shu bartaraf etildimi? Shu 90 mana o'tgan yilgi ma'lumotlar. O'sha nima jarimalari qilinadi, savdodan chiqariladi, bartaraf etiladi. Chunki bu narsa mana professor taklif qilganmiz, bu agar sifatsiz mahsulot iste'molga chiqib ketsa, bu bizni salomatligimizga ham, eng iqtisodiyotimizga ham katta zarba bo'ladi, to'g'rimi? Bu juda muhim. Kimga so'z bermoqchi edingiz? Marhamat. Raqamlashtirish bo'yicha. Assalomu alaykum. Bugun mavzuimiz shu prezidentimiz qaror farmonining ahamiyatini yoritish nuqtai nazaridan bo'lgani uchun shuni aytib ketmasam bo'lmaydi. Aksariyat hozir ko'tarilayotgan masalalar o'sha kamchiliklarni bartaraf etish, korrupsion omillarni bartaraf etish, raqamlashtirishsiz yechib bo'lmaydi hozirgi kunda. Shu nuqtai nazardan inson aralashsa xuddi shunday kamchilik bo'lishi mumkin. Xuddi shu munosabat bilan o'sha prezidentimiz farmon va qarorlarida, demak, 2025 yil 1 yanvardan raqamli texnologiyalar vazirligi bilan birgalikda shaffoflikni ta'minlash, korrupsiyadan xoli tizimni yaratish bu maqsadida texnik tartibga solish, milliy axborot tizimini ishlab chiqish va uni amaliyotga joriy qilish vazifasi belgilandi. Bundan tashqari ushbu axborot tizimini Davlat bojxona qo'mitasi, Soliq qo'mitasi, statistika qo'mitalari bilan o'zaro integratsiya qilish vazifalari belgilandi. 2025 yil, demak, 1 yanvardan muvofiqlikni baholash organlarini akkreditatsiyadan o'tkazish, mana shu muvofiqlikni baholash organlari va sinov laboratoriyalarida rasmiylashtirilgan sertifikatlar, sinov laboratoriyalari deklaratsiyalarini rasmiylashtirish jarayonlari faqat ushbu axborot tizimi orqali amalga oshirilishi belgilandi. Ushbu axborot tizimida endi xavf-xatar tizimi ham joriy qilinmoqda. Ana shu xavf-xatar tizimini to'liq amaliyotga joriy qilish natijasida davlat nazoratini, haligi ichki bozorda sifatsiz mahsulotlarni aniqlash jarayonini aniqlash jarayoni osonlashtiriladi. Mana shu kamchiliklarni bartaraf etishga imkoniyat yaratiladi. Bundan tashqari arizachilarimizga o'sha standartlashtirish, metrologiya, sertifikatlashtirish, akkreditatsiyalash yo'nalishidagi o'sha mijozlarimizga yagona nuqta, yagona kirish nuqtasi joriy qilinadi. Ya'ni har xil tizimlarga kirib yurmaydi, bitta tizimga kiriladi. Ushbu tizimimizda, demak, yagona billing tizimiga integratsiya qilish orqali barcha xizmatlardan foydalanishga onlayn to'lov amalga oshirish imkoniyati yaratiladi. Xo'p, endi Abdurov, mana sizlar ko'p ko'rsatuvlar qilardik, lekin to'g'risi Rustam aka, tekshiruvchi, nazorat qiluvchi idoralar endi biza borolmaymiz. Oldin ombudsmandan ruxsat olishimiz kerak, keyin xat yuborishimiz kerak, 2 haftadan keyin boramiz. Va holanki bular ko'rgan, bilgan, o'sha haligi Oqtepa lavash degan har xil narsalarni ko'rgan, bilgan bular, lekin o'shanaqa imkoniyat yo'q edi. Mana endi prezidentimizning farmoni va qarori bilan berildi. Juda katta vakolat berildi. Mana shu vakolat berilgandan keyin bir o'sha ham iqtisodiyotimizni ravnaqi uchun, ham iste'molchilarni huquqlarini himoya qilish nuqtai nazaridan sifatsiz, boyasiz aytgan 98%
endi iste'molga yaroqsiz mahsulotlarni fosh qilish, ularni bartaraf qilish, xudo ko'rsatmasin, bozorimizga chiqib ketmasligini oldini olish uchun qanaqa ishlar qilindi? Marhamat, kim bunga javob bera oladi? O'sha yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, o'sha 446 tekshirilgan mahsulotdan 376-tasi, ya'ni 84.3% o'sha standart talablariga namovufligi aniqlangan. Bunda asosiy qismi oziq-ovqat mahsulotlari. Asosiy qismi, ya'ni 337-tasi, 23-ta qurilish mahsulotlari, yengil sanoat mahsulotlari bor, elektrotexnika mahsulotlari, metal mahsulotlari o'z ichiga oladi. Bunda qanchasi mana ko'rdik, dazmollardan olov chiqib ketyapti. Keyin mana qishda hozir haligi nosos pechlar olib kelinyapti, ulardan odamlar yonib ketyapti, is gazi haligi bilasizlar, mana shular ham fosh qilinyaptimi, oldini olinyaptimi, savdodan chiqarilyapti, o'sha taqdimnomalar beriladi, o'sha kamchilikni bartaraf qilish bo'yicha, savdodan chiqarish bo'yicha hozir shunaqa tizim o'rnatganmiz, o'sha respublika hududiga kirib keladigan mana elektrotexnika, metal mahsulotlarini o'sha sertifikatlashtirish jarayonida nazoratini ham olib boryapmiz. Bunda o'sha sertifikatlashtirish organlari tomonidan o'sha mahsulotni o'sha standart talablariga, texnik reglament talablari asosida to'liq sinovini o'tkazgandan keyin o'sha agentlikni xulosasi asosida sertifikatlashtirishga ruxsat berilyapti. Bunda o'sha sifatiga, tashqi ko'rinishiga, o'sha sinovlarni to'liq o'tkazayotganligiga hammasiga qarab o'sha komissiya tuzilgan, o'sha komissiya to'g'ri desa, bundan keyin ruxsat berib, respublika hududiga kirib keladi. Mana o'yinchoqlar masalasi, bu juda jiddiy. Bolalar kiyimi, oyoq kiyimlari, bu domla juda jiddiy masalalar ko'tarilyapti. Bu zaharli bo'yoqlar bilan bo'yalgan o'yinchoqlar ham kirib kelgan. Bu bolalar og'ziga oladi uni. Keyin sun'iy oyoq kiyim mumkin emas ekan yosh bolalarga. Bularda tekshirish o'tkazilgan. Marhamat. Marhamat, men sizga bir misol keltirib beraman. Oldin misol uchun chet ellik importyor deymiz, ya'ni chet ellik ishlab chiqaruvchilar bu yoqqa olib kirishdan oldin ular qiziqishadi. Qani nimalarni bitta tekshirishadi bular. Oldin misol uchun bizda imkoniyatimiz ham bo'lmasa tekshirishga yaxshi. Sinov uskunalarimiz yaxshi emas edi. Xudoga shukr, mana hozir sinov uskunalarimiz ancha-muncha yengillashtirildi. Vakolatimiz ham yo'q. Yaqinda mana telefon qilishyapti. So'rashyapti. Sizlarda shunaqa sinov uskunalaringiz bor ekanmi? Yo'qmi? Shunaqa sinov uslublari uyg'unlashganmi sizlarda? Yo'qmi? Shunaqa anaqalaringiz bormi? Bor. Ko'rsatib berdik internetdan ham, anaqadan saytlardan ham ko'rishyapti. Ya'ni chet eldagilar ham bu yoqqa jo'nashdan oldin to'xtab tur deydi O'zbekistonda buni tekshirilgan imkoniyatlari bor, laboratoriyasi bor. Ya'ni qanaqadir sinov uskunalari bor, sinov uslublari ham xalqarodan qolishmaydigan sinovlar bilan o'tkazilgan sharoitlari bor deb, uju u yoqdagilar ham mahsulotini yuvarishdan oldin sifatligini, yaxshisini jo'natishga harakat qilishadi. O'zimiz ishlab chiqaruvchilar xuddi shunaqa eksport qiladigan bo'lsa ham, o'sha mahsulotni to'liq sinovdan o'tkazish kerak. To'liq sinovdan o'tkazgandan keyin shu sinov bayonnomalari solishtiruv ishonchli anaqa laboratoriyadan o'tadigan laboratoriyadan o'tkazib jo'natishadi. Hozir respublikada bolalar o'yinchog'i bo'yicha texnik reglament mavjud. Endi texnik reglamentlar bilamiz, kiyimi bo'yicha ham, kiyimlari bo'yicha ham, kiyim bo'yicha ham, o'yinchoqlari bo'yicha ham. Bolalar o'yinchoqlarini texnik reglamentini qabul qilishdi, biz e'tibor qilganmiz. O'shanda qabul qilganda xalqaro texnik reglamentlarni talablarini o'rganganda, misol uchun 40 ga yaqin parametrlar tekshirilsa, ya'ni bolalar o'yinchog'ini. Ari u respublikada o'sha vaqtlarda 6 ta, 7 ta parametri tekshirilgan. Qolgan parametrlari tekshirilmay qolib ketgan. Hozirgi paytda mana Ustes markazida, ya'ni ilmiy sinov sertifikatlash markazida bolalar o'yinchoqlari umumiy tekshirilyapti. Hamma parametrlar tekshirib, o'sha texnik reglament talablari bo'yicha o'sha sertifikatlashtirib, o'sha anaqa qilinyapti. O'sha tartibga solinyapti bu narsa. Xo'p, Abdurov, reydlar o'tkazilyaptimi? Oldin siz shuni xohlardingiz juda. Boshlandimi? Boshlandi. Departamentda mana ma'lum bir natijalar bor. Endi Qutuz aka, yana bir narsaki, bu yerda aytganingizdek jamoatchilik nazoratini ham bir kuchaytirishimiz kerak. Albatta, odamlarimizni o'zi uni so'rab surishtirmasa, mana domlar bilan har gaplashdik-ku. Mana o'tgan yili hukumat qarori bilan ishchi guruh tashkil qilinib, birgina sog'liq saqlash vazirligi tizimida mana shu o'lchov vositalarini o'z vaqtida standartdan metrologik tekshiruvdan o'tkazilganligi to'g'risida o'rganishlar o'tkazildi. Domlaning xabarlari bor. Lekin afsuski natija qoniqarsiz. Talabga javob bermaydi. Ayniqsa mana shu davlat shifoxonalari yoki xususiy shifoxonalarda amalda bo'lgan o'lchov vositalarining juda katta qismi metrologik tekshiruvdan o'tkazilmasdan ishlatilayotganligi aniq bo'ldi. Bu degani
mana shu tashxis qo'yishga kafolat yo'q degani bu. Shuning uchun iste'molchilarimiz ham iltimos qilardik. O'sha shifoxonalarga borganda, xususiy klinikalarga borganda o'sha o'lchov vositalarini, boshqalarini ham masalan, nimalarni nazar tutyapsiz? Mana hammamiz qon analizlari deymizmi, yurak kardiogramma deymizmi? Rentgen apparatlar, UZI'lar, elektroforezlar nafaqat poliklinika, bolnitsada, balkim bozordagi ham, misol uchun magazinlarga kirganda ko'pchilik kirdimi, misol uchun oddiy tarozi bo'lsa elektron, o'shani ham sertifikatini so'rash kerak. Chunki o'sha metrologiya to'g'risidagi qonunda, o'sha 20-moddasida davlat metrolog tekshiruv va nazorat tatbiq etiladigan soha bor. O'sha sohada priborlar, ya'ni o'lchash vositalari, sinov vositalar ishlatilyaptimi? Albatta sertifikat bo'lishi kerak. Sertifikatsiz o'sha o'lchash vositalarini eksploatatsiya qilish, ya'ni foydalanishga ruxsat berilmaydi. Ya'ni o'sha poliklinikada ham, bozorda ham, pochtada ham hamma sohada ishlatiladigan qalay qismi javob bermaydi standartga dedim. O'tkazilmasdan ishlatilayotganligi aniqlandi. Buni qat'iy nazoratga olish kerak. Endi Sog'liqni saqlash vazirligi, tegishli idoralar bilan hozir amaliy ishlar hamkorligi yo'li qo'yildi. Lekin albatta bu takomillashish kerak. Endi mana shu bunda albatta ommaviy axborot vositalari sizlarga minbar bo'lish kerak edi. Albatta minbar bo'lib targ'ibotlarni kuchaytirishimiz kerak. Keyin Qudus aka mana prezidentimiz qaror farmonlaridan kelib chiqib sohaga malakali kadrlarni jalb qilish, qayta tayyorlash masalasiga ham katta e'tibor qaratilyapti. Biroq shuni qo'shimcha qilib aytmoqchiman. Mana yaqindan boshlab mana shu 10 dan ortiq oliy ta'lim muassasalari bilan biz hamkorlikni yo'lga qo'ydik. Yaqindagina mana shu o'zimizni binoda standart binomizda o'quv amaliyot xonasini ochdik. Oliy ta'lim vazirligidan mutaxassislar keldi. Umuman mana shu metrologiya instituti negizida, texnika universiteti negizida hamkorlikda talabalarni o'zimizga ham jalb qilish, ishlab chiqarish amaliyotlarini o'tkazish va shu orqali ilmli, bilimli, til biladigan mutaxassislarni o'zimizga jalb qilib, ishga olish masalalarida ham bir tizim yaratildi. Xo'p, yana domlaga murojaat qilmoqchiman. Endi baribir salomatligimiz 90% demasam, endi siz o'zingiz ham bilasiz. Asosan oziq-ovqat mahsulotlarini sifatiga bog'liqda. Albatta. Men boya endi turshak deyildi, quritilgan o'rik, xalq tilida turshak deyiladi. Endi o'zim bildim, men haligi shirin ichimliklar emas, hamisha turshakni o'tib ichishga o'zimiz intilamiz. Ota-bobolarimiz shunday qilib kelgan, lekin afsus bu qoni foydadan ko'pincha yaxshi foydalanmaymiz. Domla, mana juda ko'p narsalar hozir nima deydi, qandaydir bir ximikat qo'shilgan deymizmi? Qatiq olsangiz ham 2 oy misolda turadi deydi. Aslida endi tabiiylari uncha turmaydi. Juda ko'p mahsulotlarimiz endi zamonaviy, qayta ishlangan. Keyin mana ayniqsa bolalarimizga mo'ljallangan sho'r, quritilgan, sizga o'xshagan shifokor aytdi, umuman bolalarga buni berib bo'lmaydi dedi. Sho'r, quritilgan narsalarni bolalarga berish dedi. Ularni juda katta organizmini ga zarar keltirish, yumshatib aytay endi bu zaharlash dedi endi vrach. Berish mumkin emas dedi. Haligi quritilgan narsa bo'ladi-ku endi reklamaga kirib ketmasin. Kichkina-kichkina kubiklar. Siz ham yemang dedi. U juda ham mumkin emas. Shunaqa mahsulotlar ko'payib ketdi. Energetik ichimliklar, ekspert sifatida nima deysiz? Bularni qandaydir bularni ham o'tkazish kerakmi standartdan? Albatta. Marhamat. Bu endi keling ichimliklardan boshlay qolaylik. Bugun yoshlar ham yoki navbatchilikda turganlar ham, ayniqsa o'smirlar orasida ishda ishlaydiganlar, mayli uni chegaralaymiz, o'smirlar orasida energetik ichimliklarning iste'moli an'anaga, u o'zi organizm talabiga emas, qanaqadir ommaviy tilda aytganda jargon sifatida ishlatiladigandek hamma ko'tarib yuradi holatga yetiladi. Lekin albatta bu energetik ichimliklar, rangli bo'yoqli ichimliklar tarkibidagi ovqat qo'shimchalari hamda o'sha agar bordi-yu ranglar hammasi bu ovqat qo'shimchalari deb aytiladi. Kimyoviy bo'yoqda endi u? Yo'q, kimyoviy emas bu. Kimyoviy bo'lsa bunga ruxsat berilmaydi. Bu o'sha shirin ta'm beriladigan qo'shimchalar hisoblanadi. Bularning hammasini me'yori bor. Uning tarkibidagi shakar bugungi kunda boshqa mana Yevropa hamjamiyatida o'tkazgan, Jahon sog'liqni saqlash tashkilotida o'tkazilgan tekshiruvlarda bizning respublikamizda masalan bozorlarda, savdo rastalarida olingan shu, ya'ni Coca-Cola bo'ladimi, Fanta yoki bo'lmasamki IC choylari, energetik ichimliklariga keyin ozgina to'xtalamiz deb, bularning tarkibidagi shakar yuqori. Aholi o'rgangandek mana shu shakarni ichimliklarni ichishni, bularni o'zini me'yori bor. Biz bularni iste'mol bozoridan hamda oziq-ovqat mahsulotlari iste'molidan chiqarmaymiz. Xalq o'zi, xalqimiz o'zi
sağlam turmuş tarzı ve sağlam ovqatlanış talablariga rioya qilish kerak. Energetik ichimliklar tarkibida taurin var. Bu taurin albatta uyqusizlikka olib kelish xususiyatiga ega. Lekin bu taurin agar olganimizda boshqa qaysi mahsulotdan olinadi degan tarkibda bu eng asosan go'sht mahsulotlari, baliq mahsulotlari tarkibida ham bor. Bu endi albatta bu oziqaviy qiymatda bo'lgan oqsil yog'lari bu organizm uchun kerakli bo'lgan xususiyatdan tashqari buni endi shuni o'sha tauringa moslashtirilganligi uchun energetik ichimliklar tarkibiga qo'yilganligi uchun o'rgangandek buni shakari organizmda albatta o'rganuvchanlik xususiyatini olib keladi. Shuning uchun bizni aholimiz orasida bugungi kunda muhtaram prezidentimizdan hamma ma'ruzalarida, hamma joyga borganlarida, har bir chiqishlarida aytadilar. Tibbiyot xodimlari albatta biz buni targ'ibot qila olmayotganligimiz uchun aybdormiz. Lekin inson salomatligi uchun 50%dan yuqorisiga biz o'zimiz sababchimiz. To'g'ri. Ana shuning uchun ortiqcha tana vazn muammosi, semirishning turli darajalari bu o'sha shirinli ichimliklar, rangli bo'yoqlar hisobiga amalga oshiriladi. Bir fikrga to'xtalaylik. Albatta, biz ham yosh hisoblanmadik. Oldin maktabdan kelayotgan paytimizda bobolar va momolarga assalomu alaykum o'rgatilgan. Şu assalomu alaykum deb aytganimizda hozirgi daqa salom emas. Shu assalomu alaykum deganda bolam maktabdan necha oldingizlarda 5 nechta derdi aytganingizda cho'ntagidan chiqarib quritilgan o'rik yoki bo'lmasa quritilgan yong'oq magiz berilardi. Endi bu odatda o'shani uchun maktabda o'qiganda bolalar o'rganib shunga rioya qilinardi. Ming afsuski bugungi kunda maktablarimizni oldida ham buni o'zi me'yorini chegaralashtirib qo'yganmiz. Mana shu rangli ichimliklar ichilgandan keyin hammasi bu ham vaqtinchalik birdan o'z ta'sirini ko'rsatmaydi-da bu. Shuning uchun bizani aholimiz orasida ortiqcha tana vazn muammosi nafaqat dunyodagi juda ham katta muammo. Yurak qon tomir tizimi kasalliklari, undan tashqari qandli diabet bu juda ham katta xavfli kasallik, hamma biladi. Buni sharoitini hammasi sog'lom turmush tarziga rioya qilmaslik natijasida. Sizni boyagi savolingizga qaytayotgan paytimizda buni biz chegaralay olmaymiz yoki bu bizni bozorimizga kirib kelishini to'xtatmaymiz, lekin tarkibidagi belgilangan tarkibi va hujjatdagi me'yori albatta laboratoriyaga olib kelgandagi analizlari to'g'ri keladigan bo'lsa, biz albatta sifat to'g'risidagi Davlat sanitariya epidemiologiya nazorati jamoat salomatligi agentligi xizmatidagi laboratoriyalar bor, bular ruxsat beradi. Keyinchalik buni tarkibiga o'shanga javob bera olayotgan holatda mana mutaxassis aytdilar, 86% mahsulot standartda biz qo'yib bergan belgilangan talabga javob bermagan holatda ishlab chiqarilyapti. Biz buni uchun tadbirkorlarga qat'iyan chora ko'riladigan chorani mana qaror va farmonlari chiqibdi. Biz bundan xursand bo'lamiz. Undan tashqari bu saqlashi, qayerda saqlashi, tez buziladigan sut mahsulotlarini saqlash joylari, o'rinlari bular ikkilamchi darajali. Eng asosiysi tarkibiga e'tibor berishimiz kerak. Ana shu rangli bo'yoqlar ishlatilgan, ya'ni bugun baralla qilib aytishimiz kerak, hamma salqin ichimliklar tarkibidagi shakar organizmga moslashtirgandan keyin nafaqat ortiqcha tana vazni, yurak qon tomir tizimi kasalliklari, bu ortiqcha vazn qandli diabet kasalligining kelib chiqishining asosiy manbaida turadi. Endi qandli diabet qanaqa asoratini hamma biladi. Bu organ va tizimlarni izdan chiqargandan keyin oxiri nima bilan tugalishiga hamma biladi. Shuning uchun bizni insonlarimiz bilish kerak. O'sha rangli bo'yoqlar tarkibidagi birinchidan iste'mol me'yori bor har bir narsa. To'g'ri. Bizdan oziqaviy mahsulotlarni hech qachon, mana hozir odamlar nima deydi, semirib bo'lganimizdan keyin ayniqsa ayollarimiz umuman non mahsulotlarini yeyish kerak emas degan nazariyani o'zligiga qo'yib oladi. Uni tarkibidagi vitaminlar bor. B grupa vitaminlari organizm uchun eng kerakli bo'lgan vitaminlar, uni qayerdan olasiz? Boshqa mahsulot bilan almashtirib, chunki uning tarkibida endi jamoa bilmaydi, almashtirib bo'ladigan oziqaviy qiymati bor, almashtirib bo'lmaydigan. Ana shuning uchun
Birinchidan hamma sohadan bu ishlab chiqarish jarayonidan boshlab sog'lom muhitni yaratish kerak. O'sha raqobat bardosh jahon bozorida turadigan mahsulot ishlab chiqarsak, o'sha bizlarning tabiiy sharbatlarimiz, masalan, anor bizda yetishtiriladi. Anor sharbati bu shahona sharbat deb aytiladi. Chunki nimaga deganda, uning tarkibidagi mineral elementlar va vitaminlar organizm uchun eng avvalambor jigar faoliyatini tozalashda ijobiy ta'siri bor. Ana shuning uchun buni bizdan bizning mahsulotimizni jahon bozoridagi tadbirkorlar oldin mahsulotni o'sha hali olishyapti-da, qayta ishlab bizga jo'natadi. O'zimizni bozorida shuni ishlab chiqarib, mana hozir yetishdi. Buni brendini olib chiqaradigan bo'lsak, mana mamlakatimiz rahbarini bizni tadbirkorlarni oldiga qo'yayotgan eng asosiy talabi shu. Biz o'zbek mahsulotini o'zimizni mahsulotni dunyo bozoriga chiqarishimiz kerak. O'sha siz aytgan o'rik sharbati, biz aytadigan anor sharbati, biz aytadigan tabiiy olma sharbati shular o'sha nima deydi, ommaviy reklamada turgan mahsulotlardan yuqori bo'lishga harakat qilishimiz kerak. Ana shunda kasalliklarni kamaytiramiz, bozorimiz rivojlanadi, mamlakatimiz ravnaqi bundan-da rivojlanishiga sharoit yaratiladi. Xo'p, domla endi mana bitta savol kelib tushdi. Savolmas taklif. Domlaning gaplarini diqqat bilan eshitdik. Endi biz bevosita efirdamiz. Bitta iltimos bo'layapti. Domla ishtirokida yetakchi mutaxassislar bilan sog'lom turmush tarzi. Endi buni davlatimiz rahbari qayta ko'p ta'kidlayaptilar. To'g'ri ovqatlanish, 10 ming qadam yurish, hammasi aytildi. Bir paytlar bir boshlandi, keyin lekin nimagadir o'zimiz bunga sekin to'xtab suslashdik-da o'zimizga bog'liq. Shuning uchun sizdan iltimos bo'ladi mana tomoshabinlar guvohligida. O'zingiz rahbarligingizda bir 7-8 ta dietolog, sog'lom turmush tarzi mutaxassislari bilan savol bergan odamga katta rahmat. Tez kunda biz albatta mana shu mavzuda ko'rsatuv uyushtiramiz. Sherali, marhamat, so'z navbat sizga keldi endi. Mana bugun texnik shikoyat ko'tardik. Eshitdingiz, mana bularga katta vakolatlar berildi. Endi sizga ham katta vakolat, demak, ular bilan birgalikda. Kuzatib boraman. Texnik shikoyat tartibasi osh agentligi shuncha ishlar qilib boribdi. Mana hukumatga to'g'ridan-to'g'ri bo'ysunib, iste'molchilarni qancha sifatsiz mahsulotdan olib qo'ygani ham bu iste'molchining bir yutug'i. Hozirgi kunda biz hamkorligimiz ham yaxshi yo'lga qo'yilib boryapti. Endi jamoatchilik nazoratini birga kuchaytirib boramiz yanada. Shunga qarab, iste'molchilar huquq himoya jamiyatlari federatsiyasiga 14 ming yaqin murojaat kelib tushdi va 55 milliard mablag' iste'molchilar qaytariga hisob-kitob qildi. Bugungi kunda 55 milliard. Baraka topdi. Bugungi kunda iste'molchilarimiz eng qiynalayotgan soha, eng ko'p shikoyat qilayotgan soha bu savdo sohasi va ko'ryapsizlar, keyin gaz, elektr muammosi, ayni kunda savdo sohasida ko'p iste'molchilar ko'p jabr ko'ryapti. Shuni ayniqsa sifatsiz mahsulotni nazorat inspeksiyasi tashkil qilinib, qayta tashkil qilingan hamkorlik qilsak, bu faqat va faqat iste'molchilarga foyda bo'ladi deb o'ylayman. Xo'p, katta rahmat. Endi ko'rsatuvimiz ham sekin nihoyasiga yetyapti. Endi ko'rsatuvimizdan bir mantiqiy xulosa bo'lish kerak. Qissadan hissa, haqiqatan men o'zim ham ko'rsatuvlar qilganda sizlarni tushunardim. Imkoniyat cheklanganida, ayniqsa tekshiruv masalasida, bozorlarga borishda ham masalasida mana endi prezidentimizning farmon va qarori bilan sizlarga juda katta imkoniyatlar berildi. Faqat endi shu imkoniyatlardan Rustam aka, bu qiyinda islohotlar, bu juda qiyin, bu oson emas. Samarali foydalanib birgalikda mana shu belgilangan vazifalarni sobit qadamlik bilan amalga oshirishimiz kerak. Shunda endi xulosalarga o'tsak. Marhamat domla. Bu kishini gapidan kelib chiqib, bitta bu kishilarga berilgan huquq va imkoniyatlar, bitta bu tashkilotni o'sha standartlashtirish, oziq-ovqat mahsulotlari bo'lsa, xalqimizni himoya qilish masalasida bitta shu tashkilotlar uni amalga oshirishi qiyin. Mana siz aytdingiz jamoatchilik nazorati. Birgalikda odamlarimizda shunday holat bo'lishi kerakki, ayniqsa oziq-ovqat mahsulotlarida. Ya'ni mana magazindan, supermarketdan sotib olayotganda so'rashimiz kerak. Biz ko'pchiligi xaridorlar narsa olayotganda uning boyagi muddatiga e'tibor bermaydi. Yaroqlilik muddatigada. Men shuni juda ko'p
kuzatuvlardan anonsu bo'ldim. Bu kanser olgan bo'lsa, muddati qachongacha ekan, qaradingizmi deb savol beraman deb qo'ydi. O'zimiz ham shu. Ha. Ular, to'xtanxon endi ko'rayin qandi, ha, 24-yil oktyabrgacha ekan boshqa. Ya'ni xalqimizda mana shu ma'lum bir, ha, me'yoriy talablar madaniyatini ham shakllantirish uchun men mana shuni, ha, o'sha bu iste'mol madaniyatiga kiradi shu narsa. Mana shu narsani xalqimizga ko'proq targ'ib qilsak, bu kishilarni, bu agentlikni, bu mutaxassislarga biz ijtimoiy, boyagi ommaviy nuqtai nazardan juda katta, demak, yordam qilgan bo'lamiz. Buning evaziga keyin bizda ma'lum bir tizim ham, tartib ham shakllanadiki, nostandart yoki muddati o'tgan narsalardan o'qiladigan bo'lsa, buni zudlik bilan sizlarga yetkazib beradigan bir tizimda ham joriy etish kerak. Mana misol uchun yo'q, u iste'molchi himoya qilish o'z tomonida. Chunki iste'molchilar huquqini himoya qilish tashkiloti to uni borguncha u minglab odamlar zaharlanib bo'lishi mumkin-da. To'g'ri. Shu nuqtai nazardan aytayapmanki, shunday bir boyaga teskari bir teskari bog'lanish bo'lish kerakki va buni qonunchiligini biz qayta ko'rib chiqib, qattiq moliyaviy jazoni ham joriy etishimiz kerakki, ular shu narsaga insonning organizmi turibdi-da bu yerda. To'g'ri. Shuni biz taklif sifatida aytayapmanki, shu teskari bog'liqlikni ham biz o'sha jamoatchilik nazorati orqali ta'minlashimiz kerak degan taklifda aytayapman. To'g'ri, mana haqiqatda xulosa qiladigan bo'lsak, Qudus aka, bu targ'ibotlarimizni davom ettirishimiz kerak. Chunki standartlashtirishga agar e'tibor kuchli bo'lsa, o'z-o'zidan mana shu milliy mahsulotlarimizni sifati ortadi, raqobatbardoshligi ta'minlanadi. Jahon bozorlarida o'zimizni o'rnimizga ega bo'lamiz, mahsulot va xizmatlarning sifati ortadi va eng muhimi iste'molchilarimizni sifatli mahsulotlardan bilan ta'minlagan bo'lamiz va sifatsiz mahsulotlardan ularni himoya qilgan bo'lamiz. Bu albatta millatimizni genofondi bilan bog'liq. Shuning uchun albatta mana shu prezidentimizning qaror farmonlaridan keyin hududlarga biz hududlarga chiqib, sanoat korxonalari bilan, tadbirkorlar bilan va ekspertlar aytganidek ko'proq uchrashuvlarni tashkil qilib, mana shu farmon qarorni mazmun mohiyatini albatta ko'proq yetkazib, ular bilan ishlasak, albatta maqsadimizga erishgan bo'lamiz. Abdurahmon aka, endi bitta moziyga qarab ish tutish xayrli deydi. Endi men o'sha bir 10 yillar oldin shu odamlar kelardi-da Quddus aka, mana bu mahsulotimni to'g'risi endi siz yordam bering. Mana chet eldan mahsulot olib keldi, sizlardan shuni sertifikatini olish o'rtada har xil vositachilar juda ham bir o'zingiz bilasiz endi bu sohani vakili juda odamlar qiynalib ketardi-da. Hali endi yordam bering, u bu hozir masalan chet eldan mahsulot olib kelib, barib sizlardan sertifikat oladimi? Hatto chet eldan yengil mashina bo'lsa ham sizlardan o'tar ekan. Anglashimcha. Hozir bu jarayon qay darajada yo'lga qo'yildi? Marhamat. Bu jarayonni boyagi korrupsiyadan xoli shaffof tizimga aylantirish maqsadida mana bugungi kunda prezidentimiz tomonidan mana shu farmon qarorlari bilan belgilangan bu narsa bizda bugungi kunda faoliyat yuritayotgan tizimimizda e-akkreditatsiya, ya'ni akkreditatsiya jarayonlari, e-sertifikatsiya, boyagi siz aytayotgan sertifikat jarayoni, e-standart, boyagi standartlashtirish jarayonlari, e-metrologiya, boyagi qiyoslash ko'rigidan o'tkazish jarayonlari hammasi raqamlashtirilgan. Faqat buni mutaxassisimiz aytib o'tgandek, bitta platformaga yig'ish va bitta platforma orqali barcha xizmatlarni ko'rsatish. Ya'ni tadbirkorlik subyekti bir marta bitta nuqta bilan murojaat qilib, standartini olib, uni kerakli o'lchov vositalarini qiyoslash ko'rigidan o'tkazib, laboratoriyasi bo'lsa akkreditatsiyadan o'tkazib, mahsulotini o'sha standart talablariga muvofiq, ya'ni standart ham xalqaro andozalarga moslashtirilgan standart bilan. Ya'ni bugungi kunda qaror bilan belgilab qo'yilgan yana bitta narsa bor. 67 ta texnik reglamentimiz bor bugungi kunda. Va domla aytib o'tgandek, mahsulotlarning xavfsizlik talablarini belgilovchi reglamentlar bor. Shu reglamentlar talablari ham bugungi kunda o'sha xalqaro andozalarga moslashtiriladi va jahon savdo tashkiloti talablaridan kelib chiqqan holda xalqaro andozalardan, masalan, Yevropa direktivalari bor, boshqa standartlar, boshqa qarorlar, qonunlar bilan belgilanganda har xil davlatlarda har xil qabul qilinadi. Shu reglamentlarga asosan o'sha mahsulotni ishlab chiqarib iste'molchiga sifatli mahsulot yetkazish va boyagi Abdulla aka aytgandek Made in Uzbekistan, O'zbekistonda ishlab chiqarilgan mahsulot brendini jahonga tanitish. Ya'ni raqobatbardoshligini oshirish. So'ramoqchi edim, oylab demasak ham haftalab
boshxonada qolib ketardi. Ana shu raqamlashtirish orqali, raqamlashtirish orqali biz shu narsaga barham beramiz. Ya'ni to'lardi, qiyin edi-da inson omili. Endi inson omili deb aytadi. Hozir shular bartaraf etildimi degan. Bartaraf etilmoqda hozir. Mana shu raqamlashtirish platformasini joriy qilib, tezlashtiramiz, xudo xolasi. Chunki bu borada keyingi yillarda men adashmasam bir 20 ta marta ko'rsatuv qildik-ku siz bilan, ha? Har bir chiqqan qaror, farmon bitta narsa shu sohani o'sha eski byurokratik botqoqdan olib chiqib yangi pog'onaga chiqarib jahon savdo tashkilotiga munosib hamkorga aylantirish. Shuning uchun biz doim sizlar tarafdamiz. Domla, sizni ham marhamat, boya birja xulosalaringizni ayting. Juda ham ko'rsatib bo'ldi xulosalarim shuki, demak, oldimizga qo'yilgan vazifa aniq, jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish. Demak, bu tashkilotga a'zo bo'lish uchun yangi qarorlarimizni, yangi hujjatlarimizni bu savdo tashkilot normalariga, demak, birlashtirib boramiz. Demak, tadbirkorlarimiz ham bunga juda qattiq albatta qiziqish kerak. Tadbirkorlar bugundan boshlab bu sohaga qattiq qiziqish kerak, sababi yana qaytarib aytaman, mahsulotimizni ichki bozorga sifatli ta'minlaymiz va xorijga ham albatta eng yuqori raqobatbardosh mahsulot ishlab chiqaramiz. Bu degani biz faqat chet elga sifatli mahsulot beramiz degani emas bu. O'zimizcha. Nima uchun Yaponiyaga borsangiz, Yaponiya ham mahsulot ichkaridan sifatli, tashqaridan sifatli. Biz ham shundan namuna olgan holatda ichki bozorga ham sifatli, xavfsiz mahsulot bilan ta'minlash yo'lini ko'ramiz va albatta xorijga ham Made in Uzbekistan brendini olib chiqib, O'zbekistonni butun dunyoga tanitish choralarini ko'ramiz. Demak, shu farmon va qarorni to'la ijrosi bo'yicha ichki bozorimizda ham hamma narsa sifat sertifikatiga endi majburiyligi bor, ega bo'ladi. Ega bo'ladi va shu bo'lishi juda ham iste'molchilarni bir nima deydi, qonuniy haq-huquqlarini talab qilish kafolatlanadi. Domlana, yana sizga yuzlanaman. Endi siz shu sohada ko'p faoliyat olib borgansiz-da. Albatta, bugungi ko'rsatuv bilan quyidagicha xulosa qilishimiz kerakki, har bir millatni tanitadigan narsa oldin sportchilik bo'lmasdi. Shuning uchun bugun bizani milliy standartlarimiz dunyo standartiga javob beradigan bo'ladigan bo'lsa, brendlarimiz ko'paysa, o'zbek brendini dunyoga tanilishi va ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarimiz eng avvalambor har sohada, nafaqat oziq-ovqat mahsulotlari sohasida inson salomatligini kafolatlab bera oladigan bo'lsa, aholining umr ko'rish davomiyligi uzaygan paytda u hammasi o'sha mahsulotning standarti bilan bog'liq bo'lishiga tilakdoshman. Endi katta rahmat, suhbatimizga yakun yasar ekanmiz. Endi men bir ikkita raqamni keltirmoqchiman. Endi biz Yevropa bozoriga mahsulot chiqarishdi. Masalan, men sharhlovchi sifatida xayolimga keltira olmagan, chunki eng sifatli mahsulotlar mashina deymizmi, kiyim kechak deymizmi, oyoq kiyim deymizmi, oziq-ovqat bu Yevropada. Lekin 6000 dan ortiq hozir mahsulotlarimiz dunyoni mana shunaqa bozorlarga olib chiqilyapti. Bu nihoyatda katta, yana men juda xursand bo'laman. Dunyoni turli mintaqalarda, New Yorkda, hamma dunyoni buyuk shaharlarida o'zbeklarni o'zini milliy brend restoranlari, oshxonalari, New Yorkda katta bozorlarimiz ochilgan. Juda ham nozu ne'matlarimiz ko'rsangiz Oloy bozorida. Demak, bizda bunaqa imkoniyat juda katta. Faqat endi mana shuni nima deydi, rasmiylashtirib har bir odamga pasport berilgandek, Domla boy aytdingiz, har bir mahsulotni o'zini sifat sertifikati, ya'ni pasportini ta'minlash oldimizda turgan eng dolzarb vazifa. Endi baribir O'zbekiston qadimdan ham shu buyuk savdo yo'lidagi eng savdo sanoat rivojlangan mamlakat bo'lib kelgan. Buni hech kim hech qachon inkor qila olmaydi. Bundan buyog'i ham shunday bo'lib qoladi. Va bunda endi biz siz bilan biz o'zimizni hissamizni qo'shishimiz kerak. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan munosabat ko'rsatuvini bugungi sonini yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.